Sinema kamerasını atın. Özünüz tanıştırın. Hocadan sağdım etersin ha. Nimaga taqdim etaman? Nimaga siz nimaga sinema qilyapsiz? Hujjatim bor. Nimaga ko'rsataman? Nima ko'rsatmaysiz? Nimaga ko'rsataman? Narushani qilib turibsiz. Nimaga ko'rsataman? Men yashilga o'tdim. Oldimdagi to'xta siz anu damazni oldiga turibsiz. U damazni o'tadi deb turibdi. Mana bu yerda kamera polni sinema qilyapti. 30 metr naroda turish kerak. Xo'p turibsiz. Bu yerda nimaga bu damazni labini ushlab o'tiribsiz bu yerga? Labini nima ushlab o'tiribsiz? Eshitaman. Siz nimaga kamera sinmat qilyapsiz? Siz nimaga kamera sinmat qilyapsiz? Siz nimaga kamera sinmat qilyapsiz? O'zingizni tanishtiring. Yo'q, bada xizmat xodim Sersan Kenjayevman. Bu dasturingizni ko'rsating. Turgan joyingizni qarang, qayerga turibsiz? Qayerga turibman? Serjan Kenjayev Sardor Ustamovich 2020-31 dekabrgacha. Xo'sh, eshitaman, nima uchun to'xtatdingiz mani? Siz yo'l harakati qoidasi 31 bandini buzib kelyapsiz. Men buzganim yo'q. Buzganim yo'q. Hujjatlar taqdim etasizmi? Nimaga taqdim etaman? Nimaga siz nimaga sinmat qilyapsiz? Nimaga sinmat qilyapsiz siz? Nimani? Nimaga sinmat qilyapsiz? Sizdan taqdim etdim. Svetofordan necha metrga turishingiz kerak siz? Sizdan taqdim etasizmi? Nimaga taqdim etishim kerak? Hujjatlaringiz bormi? Nimaga taqdim etishim kerak? Hujjatlaringiz bormi? Sabab. Sabab sizni tushundiryapman. Yo'l harakati qoidasini 31 bandini buzganingiz. Men hech qanaqa bandini buzganim yo'q. Sizdan taqdim etdim bo'lmasa bormi hujjatlaringiz? Hujjatim bor. Nimaga ko'rsataman? Nima ko'rsatmaysiz? Nimaga ko'rsataman? Narushani qilib turibsiz. Nimaga ko'rsataman? Nima qanday narsa qilib turibsiz? Bilmayapsizmi nima narushani qilganingizni? Bilmayapsizmi? Yo'q. Ha? Yo'q. Bilmayapsizmi? Yo'q. Nimani yo'q? Nima ish kerak sizga? Sizdan taqdim etasiz bu dedi. Nimaga taqdim etaman? Taqdim etdi, ko'rsin u yerda. Sabab. Sabab yo'q. Men narushani qilganim yo'q. Men narushani qilganim yo'q. Men yashilga o'tdim. Oldimdagi to'xta siz anu damazni oldiga turibsiz. U damazni o'tadi deb turibdi. Mana bu yerda kamera polni sinmat qilyapti. Ha, bo'ldi, kamerangiz ko'rsatib beringiz, yaxshi bo'lasiz kamerangiz. Shuna kallangiz tiqing, mana polni zapis qilyapti. Nimaga? Qaniz, sizda haqingiz yo'q. Siz meni ogohlantirmasdan men zaps qilyapsiz. Ha, haqingiz bor zaps qilishga. Siz ogohlantirmasdan men zaps qilyapsiz. Men zaps qilavering akajon. Ha. Sizlar bilmayman qanaqa ishlaysizlar. 30 metr naroda turish kerak. Xo'p turibsiz. Bu yerda nimaga bu damazni labini ushlab o'tiribsiz bu yerga? Labini nima ushlab o'tiribsiz? Ha, o'tirib ushlab turdingiz-ku. Labini nimaga ushlab turdingiz? U oldimdagi labini uni qo'yib yuboraman dedi. Men chizig'dan o'tgan edim yashilga. Arzon qilmadingiz. Yo'q, qilganim yo'q. Tushunmadim.